Assalomu alaykum. Siz bilan haftalik Kiber Digest. Bu hafta mamlakatimizda Ichki ishlar vazirligi Tezkor qidiruv departamenti, Kiber xavfsizlik markazi va uning hududiy bo'linmalari xizmat faoliyatida sodir bo'lgan muhim voqealar tafsilotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Nasiya ilovasi orqali yirik firibgarlik fosh etildi. 6 nafar shaxs mikromoliya tashkilotlari orqali 607 nafar fuqaroni aldab, jami 1 milliard 210 million so'm pul mablag'larini o'zlashtirgani aniqlandi. Ular Nasiya ilovasi orqali do'konlardan tovar olish bahonasida fuqarolar nomidan qarz rasmiylashtirib, mablag'larni o'zlashtirib kelgan. Firibgarlar qo'lga olindi. Tergov ishlari davom etmoqda. Instagram orqali amalga oshirilgan firibgarlik fosh etildi. G'ijduvon tumanida yashovchi fuqaro 2025-yilda viloyat ichki ishlar boshqarmasining 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib, o'zini Rustam deb tanishtirgan shaxs tomonidan aldanganini ma'lum qilgan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur shaxs axborot texnologiyalaridan foydalanib, ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida o'zining Instagram sahifasidan foydalangan. U jabrlanuvchidan pul mablag'ini bank kartasi orqali qabul qilib olgan, ammo va'da qilingan sahifani topshirmagan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Olib borilgan tezkor va tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Toshkent shahrida yashovchi fuqaro sodir etgani aniqlandi. Hozirda uning boshqa va shunga o'xshash hali fosh etilmagan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash bo'yicha ishlar davom etmoqda. OLX orqali amalga oshirilgan firibgarlik fosh etildi. Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tezkor xodimlar tomonidan Urganch tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 2003 va 2005-yilda tug'ilgan Yangiariq tumanida yashab kelayotgan shaxslar tomonidan internet tarmog'idagi OLX platformasida turli fuqarolar nomidan soxta akkauntlar ochib, ular orqali telefon va antenna qurilmalarini arzon narxlarda sotishni va'da qilib, reklama hamda e'lonlar joylashtirib kelayotganligi aniqlandi. Shaxslar ijtimoiy tarmoq orqali fuqarolar bilan muloqot qilib, ularning ishonchiga kirgan holda mahsulotlarni yetkazib berishlarini aytgan va firibgarlik yo'li bilan oldindan tayyorlab qo'yilgan bank kartalariga pul mablag'larini o'tkazib kelgan. Tezkor tadbir davomida ulardan 9 ta sim karta va 9 ta turli xil rusumdagi telefon apparatlari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Har bir yangilikdan saboq chiqarish zarur. Shaxsiy ma'lumotlar, moliyaviy resurslar, davlat axborot tizimlarini himoya qilish faqat davlat idoralarini emas, balki fuqarolarning ham mas'uliyatidir. Hushyorlik va xavfsizlik qoidalariga amal qilish orqali jinoyatlarga qarshi birgalikda kurashamiz. Kiber jinoyatlar tafsilotlari haqida faqat bizning rasmiy sahifalarimizda kuzatishingiz mumkin.